Qani zo'r urdi. Urushmayman, kuyov, endi men. E, nimaga? Doktor menga ikki kishini teng ursangiz, chalajon bo'ladi degan. Bir kishi o'lib qoladi, ket. Qilmang. Agar hozir yana ursangiz, massajga olib boraman. Massajga? Maka big'illataman seni. E, kuyov, o'limiga chidamamizmi? Itta uryapti. Albatta. Dadajon, sen bir urishga harakat qilib ko'rasizmi? A? Mayli. Bunday qo'lingiz ko'taring, bunday cho'zib ko'ringchi, nimadir hodisa yuz berar. Mana, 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 mana. O'zi berdi, sharmandaga yuz. E, toshga yopishdimi? Qo'limni ko'tarib qo'y. Men chempion. Massajga haydang, kuyov, massajga. E, umullamang kalta yeganingizdan keyin, umullamang menga. E, azab deyman, bo'g'ilib turibman. Solishasizmi? E, men u shallaqchi oldan ko'ra yomon uramanman. Opa.